Obunachilarimiz va ko'pchilik so'ragan talablarga, istoylarga binoan shu propan haqida ma'lumot bering deyishgandi. Shunga bitta alohida video qilib beryapmiz. Hop, hozirgi kunda Trackerga Onixlarga eng ko'p qo'yilib turgan запчасть larimiz bu IB firmasidan итальянский komplekt bo'ladi. IB M48 обод funksiyali miyamiz o'zini plankalari bilan hamda I plus итальянский injektorimiz. Mana datchigimiz suvda ham kuymaydi, buni ham alohida bitta video qilib beramiz. Hamda многоразовый filtrimiz, Lavato итальянский reduktorimiz. Shu запчасть lar bilan 1 yil garantiya, 100 ming пробег gacha garantiya beryapmiz. Hamda Cobalt mashinalariga ham аккуратный qilib IB итальянский firmasidan xuddi shu komplekt MP32 ligi кронштейн lar bilan заводской qilib qo'yib beryapmiz. Ko'rishlar mumkin, injektorlari ham o'ta аккуратный chiqqan. Datchiklari, Lavato итальянский reduktorimiz hamda Gentra mashinamizga ham shu MP32 итальянский komplektdan qo'yib beryapmiz. Hozir итальянский injektorlarimiz IP dos итальянский injektorimiz hamda MAP datchigimiz o'sha kuymaydigan hamda 190 ta ot kuchiga ega Lavato итальянский reduktorimiz. Bu komplektimizdan Nexus Sparklarga ham xuddi shu komplekt ketadi. Tortishlari benzin bilan birga bir bo'ladi. Kimga narxlari qiziq bo'lsa, pastda nomerlar qoldiramiz. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Manzilimiz Qo'qonda.